Eyo, hamma assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Leader Online kanal xo'jasi. Bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda Minecraftda ya'ni level oshish o'yinini, ya'ni challenge'ni bajaramiz. Bugun biza bilan tepada yozib e'tibor beringizlar, Ender qizcha emas bu, Gulchapchap. Oldingi Gulchapchap, anaqa kep qaytib kep. Rahmat. Oldingi Gulchapchap qaytib ketdi qishlog'imga, o'zim yasagan qishlog'imga kep ketdilar. Nima deysiz? Salomlashim mana eplamadi. Yo hamaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar, salom. Men Ender qizcha. Gulchapchap. Ender qizcha tak obunachilar bugun sizlar bilan birga edi, lider etgandi. O'sha level o'yinini o'ynaymiz, level oshar ekan, nimadirlar dedi, hayvonlarni o'ldirsa levelimiz oshar ekan va kim birinchi yutsa, Libochi shartni berar. Libochi shartni berar ekan. Yutqizgan odam shuni bajarar ekan. Qani, qabul qilamiz. Davay. Men yutaman. Mana obunachilar, Ender qizda nima savollar bor edi? O'shani kommentariyada yozib qolasiz. Balkim bugun shu videodan keyin Ender qizning yuzini ko'rarmiz. Adam izolasi. Shuni xo'p, okey. Video boshlamasdan oldin videoga like bosib qo'yamiz, kanalga obuna bo'lamiz va o'z fikrimizni kommentariyada yozib qoldiramiz. Xo'p. Mana kanalga o'tib obuna bo'lamiz. Ha, Ender qizcha ham o'tgan kanalga o'tib obuna bo'lamiz. Ender qizcha nomli Gulchapchap. Xo'p. Bo'lar, unda biz sekin-sekin boshlaymiz-a. Bizda atigi soat necha bo'ldi? 3:40 da, 3:40 minut. Uje 15 minut vaqt uje ketishni boshladi, chunki bizning qo'limizda hech narsamiz yo'q. Hech narsa, faqat hayvonlar orqali level oshira olamiz. Mana pastda ko'rib turganingizda level hozir birinchidami? Level birinchida bo'ldi. Uje levelimiz ikkalamiz, ya'ni levelimiz bir-birimizga ko'rinadi, ya'ni hech kim arda bo'lmaydi. Mana ham levelim Ender qizga ko'rinadi, mana ham Ender qizning levelim menga ko'rinadi bo'ldi. Ender. Voy, tushunmay. Xo'p, uje ketishni boshladi, uyqu yo'q. Shartlar bor, uyqu, bash uyqu, uyquga ketish mumkin emas. Umuman, faqat kechasi ham agar o'lib qolsak, level bitib-bitar orqaga qaytib ketaveradi. Levelimiz oshsa, jonimiz ham shunaqa ko'p ko'p oshaveradi bolalar. Like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Pastdagi sinada Ender qizning kanallari ham bo'lib, shunga ham obuna qo'yamiz. O'tgan qiziqarli, o'ta-o'ta qiziqarli Gulchapchap videolar chiqib turadi. Hop. Gulchap. Vo, birinchi navbatda uj lashatni ko'rish boshladim. Ya'ni otda uzr kechirasan, lekin ot uj ko'ringlar bolalar, uj level juda katta bo'lgan sari ham moblarni ham o'ldirish shuncha qiyin bo'ladi. Ya'ni mana bu hozir mana bu qo'y level 30 bo'lsa, 30 ni o'ldirish shunchalik qiyin bo'ladi. Uj mana level 2 ga o'tdim bolalar. Level 2 da uje sekin-sekin bosib borish kerak. Ovqatlarni to'plab olishimiz kerak. Uj level 6 top oldi mana qo'yish bolalar. I bolalar, bu faqat qo'ylarga, yillar boshqa narsalarga emas. Atak nima deydi uni? Monsterlarga, ya'ni zombilarga ham ta'sir qo'yadi. Tafakkur qilamiz. Xo'p. Bo'ldi, Ender qizsan o'zi boshlamasdan oldi 24-chi level zombi o'ldirib qo'ydi. Asizdayu. Unda o'qib boramiz. Chi level dedingiz? 18 edi. 18? Desam ishonmang, 18 edi. Qani mana Ender qizsan oldiga boramiz hozir. Mana 0 level 0. Otni no bo'ldi mana sizda. Ha. Level 8. Qani level 1. Level 1. Ya qaling. Asish dayu. Bebe bol, sekin scroll. Iloji boricha mana bu. Vo, surish kerak. Tek scroll bo'l, nima qilasan oldim kelib. O'lganing qoladi desam. Qop qop, bizdan oldimiz anaqa bor. Spider-Man. Opa. Ya. Ajab bo'pti, vo. O'ldirib qo'ydi, sir. Ya zo'r. Mazaqlar. O'zi o'lib qoldim. Bola ko'rasan, o'zi level tushdi mana ko'rasan, level 2 dedim, level 1 bo'lib qoldim. Bola ko'rasan, o'zi mana. Spider-Manlar o'zi bittada o'zi yaqinami? O'zi 17 pavuk. Yo'qol. Yo'q, o'lish ham qiyin o'zi, bola ko'rasan, o'lish vashcha qiyin. Men kelishib qaylaman hozir. O'l, mana qayl. Bola o'lmaydi ko'rasan, o'zi mana oddiy level 3 o'tib oldi. Normal level 3 bittada. Pavukni o'ldirib level 3 o'tib oldik, bu vashcha zo'r degani, level 1 bitib o'lgan, ko'rasizmi, level 1. Level 3 o'tib oldik? Da, level 3, level 5. Ya, nima qoz? Hazirlashyapsizmi? Da, monsterni ko'p o'ldiraman, lekin monster o'ldirish juda qiyin bo'ldi. Menga shunisi eng qiyin tomoni shu bo'ldi, skelet. Skeletdan surish kerak, chunki agar skelet o'rtalas. Skelet, mana shu skelet. Xo'p. Men o'z birinchi navbatda shitdan savolishimiz ham kerak edi. Shitdan savolish uchun narsa kerak edi, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'p. Sekin-sekin hozir Ender qizdan bir nima deydi, gaplarni olib ko'ramiz. Nima bo'yapti hozir sizda? Nechinchi leveldasiz? Level
8000 mi? 20 mi? 25 mi? 30 mi? 8 deganiz, men yozdagi level deb aytdim. Biz pastdagi level bor, pastdagi level sarg'ib turadi, level 5 deb turadi, shunaqa. Ha, 2 turibdi endi. Va, 2 uje ender qilsa yutqizdi ham. Anacha bolalar, nima u? Normal sapernik yo'q menga, vashe. Xo'p, oyog'im sinishga sal qoldi, oyog'im. Atak bo'lsa, biz monstrlardan o'lib qolsak, mana ender qilsa, qarang, mana qilsa ham bor lekin. Atak siz monstrlardan o'lib qolasiz-ku. Levis mancha 0 ga tushar ekan, atak o'z bo'lib qolsangiz, mancha bitta pasga tushar ekan. Mana shuni sen. Monstrlarga tushadi, mana qaradi. 0 ga tushar ekan. Uchun ko'pincha biz iloji boricha monstrlarga o'lmasligimiz kerak. Atak monstrlarga o'ldi degani bu o'sha 0 degani. Level 30 bo'lsanglar 0 da o'sha. Alam qiladigan tomoni shu bo'ladi o'zi. Nima deydi uni? Oficialni. Bu mayda pasga creeper bo'lgan, creeper o'ldirishdagi sal qiyinroq bo'ladi hozir bizda. Xo'p. Prezident aytdi o'zimizga, nima deydi uni? Nima tarasa bo'lmoqchi edi? Ha, qilich yo'q, qilich emas, topor esa bo'lmoqchi edim-mi? O'zimga mana bechoraga topor qolmadi. Xo'p, toporim sinib ketdi bo'ldi. Level shunaqa og'ir bo'lsa, toporlar shunaqa tez sinib ketaveradi. Xo'sh bolalar. Bizaga prezidentda birinchi levelda ham o'zib o'ldiraversa, 54 ta atik kam kamayadi, lekin mana creeper level 5 degan creeper. Voy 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 voy. Nimalar bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti? Opaxon, nimalar bo'lyapti? Opaxon. Wow! Opaxon. Nimalar bo'lyapti? Atelim chitornasi. Qor. Level 6 ko'tarildi bol. Yo'q, qanaqasiga? Voy! Endi qisanda bolar. O'lmayapsiz, yo'q, men chumayman, siz nima bilan urushdingiz? Yo'q, men bu Minecraftda yashaganman desam, yashab, pol yashab. Voy. Mancha, opa, napsa. Ko'pincha men sizga maslahat beraman, qishloqdan uzoqroq ketmang degan maslahat bergan bo'lardim, level 7 ga o'tib oldik va 110 ta ochko berdi bizga. 110 ta ochko to'plash uchun mashq qiyin edi bo'ladi. Endi biz 110 ta ochko to'plash uchun bizga kamida bir 20 levelli bo'lardir. A, bu level 7 creeper rakusha. Yo'q, baqila. Baqila. Men faqat mana yondim emas, endi qisan oldi ham, borib baqila ur. Yo'qol. Mana Spider-Man yomon kiyotdi-yu. Menga orqamda yomon yuribdi. Yo'qol. Eng qizig'i skelet kelmasa bo'ldi. Tiqilib qoldim. Voy. Yevro. Qanaqa skill? Qanaqa 2 level tushdim pastga. Voy. Skelet. Voy, 2 HP asida yo. Во, уже, мая, уже питалево пасистом эндер маса коряпты. О, эндер. О, чего? Чего? Ну, не чинчи левел, сыз? Уч. Учинчи левел, мэс, мая, эндер ксэн удар самшин, учинчи левел овала? Я ол, ол, мима, чунки эндер ксэн узда хэпэсы бар. Хоп. Ам, отворам. Во, вэн, мэн мазу котот, мам, бля? Асуждаю. Илтимоз бола, дэгэн, илтимоз кэпкалардым, эттарап кэлэп кэлэшилэна. Menimcha bolalar ertalab qilsanglar yaxshiroq bo'ladi degan, yaxshiroq bo'ladi. Chem kechasidan ko'ra, chunki kechasi ko'proq o'lim bo'ladi. Ertalab sal, lekin level yig'ishlar sal qiyinlashadi-yu, lekin mana buni o'ldirish, creeper o'ldirish men uchun qiyin bo'ladi. O'lish ko'rsam, ko'rsam, atik o'zi 3 ta o'lish kerak bo'ladi. Ko'rsam, 3-chi urish, 4-chi o'lish. Xarrosh, level hali ham 5 tami? Yetdim. Meni ana qilishdi, nima deydim? Meni xo'rlashdi. O, mən bunu level çəkim. Mən son bax. 29. Bax, sən duram. Arroş bax. Arroş. Koç. Arroş. Arroş. Yaxşı, level 7 götü oldu. Yox, koç. Nə bot. O, rush rain başlandı. Yəni wizard rain başlandı. Yəni meydana. Yağmur yağışdı. Endi qisa nimalardir qilib yuribdi, lekin atak biz olsak bo'lar. Eng qizig'i bor, bizda temir topsa ham normal atak bor bizda. Level 17. Banglama faqat, iltimos, kechonim. Bitta bangla, o'zimdansan-ku, creeper bra. Kelasan-ku, yashil rangimiz yashil bilsang agar. Ajdod. Xarrosh, level 8. Level 8 narro. Nima qilmoqchisiz? Menga aytmayapsiz sirini. Da, ko'proq monstrdan katta levelni o'ldirsangiz juda o'ta ko'p anaqa, ya'ni XP beradi. Mana sizga bitta anaqa patskaska. Lekin mana bu anaqa ham topishimiz kerak. Hozir menimcha men ertalab kutyapman. Ertalab bo'lgandan keyin so'ng bo'lsa, ertalab bo'lsa, temir topsak vaqti zo'r bo'lardi. Temir topsam, shitresda bo'lardi deb bilib so'radim. O, iltimos. Otqim. O, yaxshi. Yaxshi. Uj karovanam yetib qopdi ana. Xo'p, karovanam o'tirib olish kerak.
Bu 15 level zombi. Xarroş. Bitti ursa lekin öldüm de lekin atak orlaga. Seriozmi? Ha, varım. Bitti ursa de şu. Tiyip qalsa aqli. Yo yo 2 zombi olib ketdi. Xarroş. Level 8. Ya level 8 mana. Level 8 mana. İşlatdim hozir. Da kiyot kiyot yotdi. Endi qachon jota o'z jumib qoldi. Orqamdan kelib qolmasin. Level 9 normal, normal. Bari yuz o'tiringa. Endi turdi. Uyni turdingizchi. Xarroş. Level 9. Osel level 9 deb. Lekin tong otish boshlanmoqda. O'sha zombilar bu degani o'sha biz kritsga sekin-sekin ketaveramiz. Voy voy. Voy voy. Skelet. Skelet. Brata, brata masang nima qildi? Ana endi qisqa oldiga boraymi? Yur, yur. Nechim? Bratanchik. O'z qo'lim bilan o'ldiraman sizni. Xarroş. Yaxki, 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 creeper. Bratanchik. Menga nima to'tman uzoqdan? Erkak bo'lsa yaxki, men tikki. Normal level, haligacha level 9 da, men level 10 ga o'tib olishimiz kerak bo'lar, lekin bizga eng qizig'i temir kerak. Nima men bunaqa rain yo'qotdan, vashi. Men tushunmayman, chota. Xo'p, mana shu ender dorlar o'tdi. Cho'chqa go'shti. Mana yonim buyurdi. Ichingiz qaram, ichingiz qaram. Uji bola ko'rasizlar, uji level oshgan sari jonlar ham shunaqa sal oshaveradi. GTA 1 20 men jon boru. Bilsiz agar yana podcastga beraman. Jon 10 ta bo'ladi. Atigi oddiy Minecraftda. 10 ta bo'lsa, bunda uji 20 30 ta yig'a olasiz jon. Agar levelingizga qarab. Shuni ham hisobga olib qo'ying, agar 20 ta levelingiz bo'lsa, agar misol uchun 13 levelni qo'rqmasangiz ham kerak bo'ladi uji monsterdan. Uji 13 level sizni o'ldira olmaydi. Sal ozgina qiynaladi. Xo'p, uji bizda qo'ylar. Bo'sinib qoldik, qanaqa. Ur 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 ur. Xarosh. Ana ham sinib qoldi, taporim sinib qoldi. Taporim sinib qoldi. Ketdi bolalar, endi biz sekin-sekin biz hozir kirka olib, g'orga tushib ko'ramiz. Lekin otak g'or ham apasniroq deb o'ylayman. Nima gap apasni? Chunki atak bitta skelet yoki atak zombi kelib bitta tursa bo'ldi-da. Beshi nol qolamanda. Xo'p. Endi biz Pristabatda kirkasi bo'lsa, hamta nima bor? Xo'p, mana shu pastda bu temir. Normal. Bu mancha to'g'ri g'amatni kelyapti. Chota bo'lsa, kommentariyni yozib qoldiringlar, anaqa nima deydi uni? Nima endirga nima shart beramiz? Kommentariy yozib qoldiringlar, bo'lsa, kommentariy yozib qoldiringlar. Nima bo'lyapti? Xo'p. Pristabatda hozimiz bu temirlar normal atak o'zida ishlasa bo'lamanda. Bo'ldi. Atak kimdi? Temirli. Taporos bo'lsam bo'ldi atak mandan zo'r. Atak shitda ham o'tib qolsa-chi? Bo'l o'ldim lekin. Vay do'stlar, Enderni hali ham level 4 ekan. Yaxshi deyim, yaxshi emas, yaxshi emas, yaxshi emas. Qiling, harakat qiling. Fu, mana shu temir. Menga ham hozir maslahat beraman, mana shu yomg'irda chiqmasingizni, temir topishingiz maslahat bergan bo'lar edim. Atak. Topdingizmi? Bir turib turibdi. Yo'q. Voy. Level 3 chiqib qoldi zamincha. Kiga tushdim. Voy, ikkita kamayapti. Level anaqasi, anaqa aytdingizmi deymanda ya. Level boshlaysizmi 4-chi level boshlaysizmi? Yo'q, o'rtasida. Xo'p, o'sha bizda 6 temir уже anaqa ertamiz va sekin astalib tepaga chiqish boshlaymiz. Ungacha obunachilar sizlar pastga tushib like va kommentariy yozib qoldinglar va kommentariyda nima shart bersangiz yozib qoldinglar. Hecham. Kutib qolamiz. Xo'p, pastda nima bor ekan? Bu faqat mana shartini bajarishim mumkin, bitta shart bo'ladi. Mana ko'tmaydi? Mana ko'tmaydi? Ha. Yitsam o'tmaydi? Ha. Vaysi, asizda. Mana ko'tadi. Faqat Enrik o'tadigan shartda. Nu, mana ko'ramiz, ko'ramiz. Agar yozsanglar bo'ladi, men beraman liderga. Atak bo'lsa sizlar Enderdan nima so'raysizlar bo'lsa, kommentariy yozib qoldirishingiz mumkin. Shunda bo'ldi. Ana qoramiz Telegram kanaliga o'tib obuna qo'yib, Telegram kanaliga ham qo'yib boramiz videolar yangi videolar chiqishi. Xo'sh, hozir biz 5 yilimizda bo'ldi va biz hozir birinchi navbatda voy, endi taqtam yo'q. Qirtirab qo'ysa bo'laman. Xo'p. Ketdi, endi taqt olish ketamiz bo'ldi. Eskletga o'tib ketdik. Eskle bitta o'tirib, bitta tursin, bitta tursin. Qo'yib bering. Bola bechara shunda qorni ochiribdi. Menga nima? Mana skeletlarni bor-ku, Minecraftda bor, anaqasi bor ekan. Nima deydi? Mirni anaqasi bor ekan. O'z joyi bor ekan. Da, yegis qo'shilibdi o'sha anaqa ko'rish kerak. Parkur. O'ynab ko'rdingmi? O'ynab ko'rdingmi?
Tasrota, tasrota qanaqa? Tasrota qanaqa? Choqchilik, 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 choqchilik,
bitta xato qilsam, o endi qilsa, qissada haligacha yuribdi, nima yurgani ham o'zi ham bilmaydi. Xo'p, qaling. Xo'p, fakela bo'lamiz va endi biz bitta anaqa savollar bo'lar o'zimizga. Ishda savollik kerak bo'ladi. Xo'p, ishda savolsak, shunday o'qib, tapora savolsak bo'ldi, bo'ldi bizdan zo'r yo'qdi. Xo'p, o'ramiz. O'ramiz. Xo'p, tapor. Tapor esa olamdi. Opa, ne? Xo'p, tapor esa bo'ldi. Endi xirijan esa bo'lsa, atak suri nur ustiga alamir bo'lgan bo'lardi. Bizga o'zsadi anaqa kerak emas. Unchalik bironaga muhtoj tomonimiz yo'q. Xo'p, ketdi. Ketdi bo'lla, endi biz yorib tashlaymiz. Qani, bu yoqqa eskalat. Eskalat, mayda, mayda, mayda. Mayli, skeletlarni anaqasini jonini saqlab qolaman. Voo, endi uje 3-chi level o'ldiringlar bilan bunday qilib. Bunday qilib ko'rsangiz, yemayapti. U o'ldirib yubordi. Xo'p. Ketdi valla, endi biz monsterlarga qarshi chiqamiz, zombi baxtga baratishga. Men uje kuchayib oldim, prostada kichqirqi anaqa ham yo'q, buni ham yo'q. Voy, 20-chi level ekan istiqrot. Minus. Voy, shitim yomon qovurdi. 10-chi. 10-chi level, uje bitta zombi o'ldir. 10-chi level ko'tib oldi, valla. Baxtli. Qattas. Arvoch. Uje bizada nechta jon bo'ldi? Uje obshi 7 jon bo'libdi bizada. Obshi 7 jon normalni, bu yomon natija emas. 7 jon bo'lsa, 10 jon qolsa normal bo'lgan ish, normal ish bo'lardi. Xo'p. Endi qani? Endi baxtli deb o'zi yo'q ketdi. Yana baxtli emas. Qani, kusoda ko'p yo'q bor. Kusoda golim qani? O'ldirdingiz? Boy tushdi-ku, etmoy. Voy, bechara. Voy, mana ko'rsatdi o'z bolla. Chitillarning umriga xazon bo'layotgan odam bu kim deb o'ylaysiz? Qaysi youtuber? Qaysi youtuber deb o'ylaysiz? Aytsanglar bo'ladi. Bu endi qissa deb yozsanglar bo'ladi, bemalol. Normal, o'z qo'lim o'ldirganimda o'zi normal. Normal level olgan bo'lardi. O'lmay bitta bilsangizlar, mana bitta umri olmayapti. Atak bunda o'tsa, umri o'tdi. Qaketdi tak. Okay, yo'q. Shunaqa bag'i bor, qatarmisiz? Qatarmisiz, shunaqa bag'i bor. Vau. Raqush ekanda. Ha, sizga o'xshagan raq. Ee. Kevosmi? Qatta, siz nima qishloq yuribman bunday aylanaman, okean yonida. Ne bo'yagi uydaman? Bo'yagi uydamisiz? Bo'ldi. Boraman. Mana endi qissa, endi qissa oldiga boramiz. Qotta o'yin o'xsin. Oh. Salam alaykum. Predator. Uf, vashcha razmasam bo'ldi. Vashcha levelim 1 bo'ldi. Umuman o'ynamayman bo'ldi. Level 1 bo'ldi. Vashcha o'ynamayman. Yo, bo'ldi, umuman o'ynamayman bo'ldi. Uni versiz bo'lardi bitta. Ataq lekin mani siz levelingizga menga o'tmadi. Xo'p, bo'li versiz bo'lardi bitta qatam. Nima? Qoling. Mana kel, xo'p, mayli, bo'ldi, mana kel. O'zi anaqangiz o'ziga qoldim, kelmaydilar, mana keling, mana siz uchun mana o'qiysan. Kerak emas, bo'ldi. Mayli o'zi. Bo'ldi, qiziq qolmadi o'zi menga o'yinni. Nima qiziq qolmadi, normalmi u? Ha. Ketdi unda masiz zombilar jonni hepsini kamaytiraveramiz, urasiz, bo'ladimi? Yo'q. Bo'ldi, qiziq qolmadi. Shartingiz qiziq qo'ydi. Yo'q. Hali vaq bor, ya'ni hali vaq bor, ya'ni hali tugadi degani emas. Ata kambek qilib ketishga ham iloji bor, kambek qilishni ham. Hozir qattan rasman o'lib qolsam bittada. Ne, nima deb o'ylaysiz? Nima deb o'ylamaysiz? Balkim shaqib qolar. Hozirchalik biz ko'pincha men maslahat bergan bo'lardim, monsterlarni ko'pincha o'ldiring deb. Ya'ni anaqa emas, mob emas, monster. Monster, ya'ni skelet, zombi.
zombini o'ldirganda yaxshiroq shu tobi ichim skeletdan ko'ra, chunki zombida ko'proq, ya'ni level bo'ladi, ya'ni zo'rona turib urish sizga juda qulay bo'ladi. Mana o'sha zombidan oldin kelyapmiz. Assalomu alaykum, zombi 30-chi level. Ko'p pirsitdi. Asujdayu. Buni o'lish ham juda qiyin bo'ladi, atak. Voy, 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 voy. Voy. O'lib qoldim. Voy, mamam nolga tushib qoldi. Kechamda, hech nima. Golim. 30-chi level. Aytaman, shuni o'ldiramiz. Yo'q, as golim o'zimga qo'yma. Nechta qo'yaman? Vo'. Va tofol 30-chi levellar. Mayli, xo'p, keling, mana o'ldir, yana anaqa oldida turibdi mana. Siz yana 30-chi levelda shuni ursangiz, bor GTA 1 5-chi yoki 6-chi levelga o'tib olishingiz kerak. Skorey всего o'tib olasiz, 100%. Bu 30-chi level juda katta, lekin atak tep anaqa chiqsangiz mayli bo'ladi, masalan uchun tepada anaqa maydon tez tosh qo'yib chiqsangiz bo'ladi. Qanisiz, mana o'rtada golim yo'q. Kriperlar bor edi-da, boy tushgan. O'rtada yuribdi golim. Kriper bor-da. Xo'p, bolalar, biz endi qisqa ruxsat olganimizdan ko'ra biz o'ldirganimiz asarroq bo'ldi, golimmi? Xo'p, bit turamiz bu. Opa, na, biyaqki bratishka. Biyaqki bratishka. Lekin uni o'lish ham juda o'ta qiyin bo'ladi, chunki 30-chi level bu kerak. Bu o'sha o'lish kerak edi. O'ra, biyaqki keling, endir biyaqki keling. Yo, otur. Mana pastda o'lib qoldi o'zi. Yo, pastda borman deb o'lib, pastda ekan, bu boshqa bo'lmaydi. Vau, 9-chi level. Xo'p, pratishki biyaqki, mana biyaqki, mana. Ana men. Voy, kim ur? Nima ki? 7-chi levelga tushib qoldim. 9 edim. Asujdayu, ma bu ender borib, просто железодан туплаб borib, pastga golitlab o'ldirmoqchiman. Pastga shu yordam beringmi? Bu ma bu ender. Yo, golimni o'ldirib qo'ydi. Ahmoqlar. Voy, 23-chi levellarni yig'ib opti ender. O'sha bolalar enderdan sal qo'rqish kerak, chunki hozir ender yutib ketish ham imkoni bor, chunki men o'sha o'lib qolish boshlamoqman. Xo'p. Mani golemni o'ldirib qo'ydi. Siz o'ta qachab golemni o'ldirdingiz? Men golem yana o'ldimmi? Golem o'ldirib yana o'ldimmi? 2 marta o'ldim. O'ldim. 2 marta o'ldim. Mana shu level tushib ketdi mana pastga. Va. Bu mana o'sha ender menimcha 8-chi levelga to'ldi. Assalomu alaykum. O'lib ketdi. Хорош, бяхке, братишке. Хорош, бяхке, братишке. Машин, что ты там у меня? Да! Хоп-хоп-хоп, я... Ей-ей-ей, скорт. Ты иди. Закрыть тебе лицо, братишке. Улор, сам сразу. Бяхке! Хорош. Маме тебе вот, ёмур, ёгот, я... Ёмур, ёгот, я... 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 Хорош, бит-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 
Sana yuyuyuy 2 faiz canım var. Karroş. 2 faiz. 2 faiz okat ye. Okat. Hop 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 hop. Ben okat geri. Okat geri. Tekrar var. Karroş. Okat. Ura. Yoğurtundu ura. Yoğurtundu mu? Normalde. Bu normalde de yani. Bu normal. Onu da bize fakirlerle yürürüz. Sekin sekin. Yoğurtundu. Oz bize de normal holat. Normal. Lekin 9 ozman ozgacha bir 12 13 bo'lishim kerak edi. Azak bo'lib qoldim-da. Xo'p. Protejga assalomu alaykum. Voy zombi. Bittur ulama. Voy. Nu aka, nu aka. Yettildi. Yo'z, monstrlarni chiqarib qo'ydi bu ham raq. Ur bir-biring, bir-biring ko'shinga. Voy, yana o'lib qoldim. Ne oldu? Kaç! Ben tam bir... Böyle dualarım icabat mı attım? Tamam ha. Ender, Ender'den korkuyla böyle... Voy mam koyuyla. Vay yok ama ne diyeyim? Voy. Yok ol. Yok ol. Yok ol. Yok ol. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Niye? Ölüp kalam ağız. Üç tez mangede çoğaltı. Üç tez mangede çoğaltı. Üç tez mangede çoğaltı. Xırış. Yok yok yok. Menge. Bir foiz, bir foiz, bir foiz, bir foiz, bir foiz. Salam aleykum. Salam aleykum. Ölüp ket bratishke. O bir foiz ondan bol eplab oldi. Qanaqa qidmatir qilib bo'lsa ham eplab oldi. Nu normal. Nu normal. O'zlari endi necha yil bo'lganimizni bilmaymiz. 8 yil bo'lib qo'ygan bo'lishi mumkin.
Endi? Nechinchi level? Ha, ha. Nechinchi level? Nima? Nechinchi level? Siz nechinchi level? Level, level. 8. 8mi? Ha, da, dedim. Ha, da, da, dedim. Wow, 8-chi level Ender. Biz har ham 5-chi level yuribmiz. O'lasan, majitil. 8-chi. Balki menga o'xshab o'tgan xafa bo'ling, balki mana o'lib qolarman. Xuddi bir oldingi videoda. What? As 6-chi uje nima deydi? 6-chi level tushib qolishi mumkin, uje palibom tushib qoladi. Ender 6-chi levelga. 8-chi level bo'lsa. Tushib qoldingizmi? Ha, qotdi. Qotdi-de. Mana normal. Normal hozir biz ovqat men hozir ovqat g'amini ko'raman. Men ovqat g'ami normal bo'lsa, tak uyog'i zo'r bo'ladi. Tak o'lib qolsa ham ovqat yeyib, ovqat yeyib cho'yib ketamiz. Atak lekin zombi o'ta past degan juda oson deb o'ylagandim. O'ta past degan atak bitta deb qolsa bo'ldi. Assalomu alaykum bo'ladi. Pastda creeper, bu yoqda zombi. Ostoy olmuş etdi. Yo'q, olmuş etmas. Pastda creeper, bratishka. Assalomu alaykum. Voy, mana ayta kamonim bo'lsa boru, yo'l o'rta shahar boru. O'zim biladi. Kamon bo'lsa bir yaxshi. Qarosh, 5-chi level zombilar. Bu mana zombilar o'dirish boshqa kim bo'lib qopdi-yu. Mana to qanaqa tur, ana ikkita top oldim. Kema? Ha? Kema? Kema da ana. Ha, suvdagimi? Voy, mana o'dirish boshqa kim. Kema oldi, yana ikkita skeletdan bor. Shuni ham, shuni ham ishlab qolamiz, bo'ldi. Hozir. Xo'p, ketdi bolalar, bitta bitta kelading. Arrosh. Sekin, siyaqa yaqinlashib yuring. Bitta bitta, bitta bitta. Nima yaqinlashib yuring? Mana bular skill bir-birini o'ldirmas ekan-a? Arrosh. O'ldiraver. Voy, bu xato to'tdi mana bu. Ayimi bor ekan bolalar. Ayimi bor ekan. Qoch, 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 2% animlar, qoch. Kerak emas menga o'sha kema. Lekin ichida ko'p narsalar bor edi. Xo'p. Ovqat olish kerak. Ovqat. Ovqat berib kel. Ovqatim. Xo'p. Zombi iltimos kelmay tur, 1 minut. Ikkita zombi kelib bitdi. Huyop prosotdi. Xo'rosh. Bitta aka, bittasiga atigi suvchan tegib qolsa bor. Minusdami? Xo'p, paket qo'yib yuboramiz. Ke bratishka endi. Bratishka. Yaqinlashtiramiz o'ziga. Bular o'zimizga yaqinlashtiramiz, yaqinlashtirmasligimiz kerak. Rush, rush. Yo yo yo. Yoq. Yoq. Atak normalni qizib ketyapti, lekin vashi qo'rqinchli ketyapti. O'lasa o'ladim bular. O'lib qolsam lekin. O'ladim bular. Rush, 10-chi levelga to'g'ridi-yu, lekin turishimiz kerak. Pavgut yetdi. Iltimos menga tema. Ma zombi eng yomoni bormi? Mana eng yomoni. Zombini bolachasdi. Aa, yomon topadi. Eng yomon tez yuguradigan zombini bolachasi. Vashshe tez yuguradi. Bola o'sh bizani Minecraft o'ta-o'ta qiynayapti. Bir kun o'zi uxlatishga ham, ya'ni dam olishga ham kun bermadi. Chunki bir kun ertalab yomg'ir yog'di, tolki monstrlar ko'chada yurdi. Tashqarida yurdi hammasi, o'zini bilganini qilib. Bizani o'ldirib ketganchi marta, hozircha bir 20-30 yil bo'lardi. O'lsam mo'p o'ldirib. Eh, eh, oppo meni, oppo meni. Oppo sizi. Oppo meni. Oppo meni. Oppo meni. Oppo! Oq! Sakinici level, zombiden udarışı ne soydu? Da. Yakı keçi. Arroş. Arroş. Ucu vaktimiz ota ota. Tüge bor nokta. Arroş. Oh, vaktimiz artık 2 mut kaptı. Da, 2 mut qopdi, 2 mut yechi, 2 mut qopdi. Enderlar, ender nimadirlar olib tashlayapti, lekin men bilmayman nima olib tashlaganini. O'qat, o'qat. O'qat, voy, mazda kelyapti, zombilardan bo'ldi. Bo'ldi, zombilardan bo'ldi, anaqa bo'ldi. Etarab, anaqa, ispaydan gapirmasa kerak. Qadir meni nima qilib tashlamaydi lekin. Voy! Bu yomon urdi lekin. Yomon urdi lekin bor. Yo'q, yo'q, profus! Yo yo. Rahmat, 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 rahmat. Bir fight, bir fight, bir fight, bir fight, bir fight, bir fight. Tushib ketmi, tushib ketmi, tushib ketmi, tushib ketmi. Iltimos. Ovqat beringlar menga, ovqat. Valla, biz sigir o'ldiramiz.
oltin olma bir çıkan da var. Nana şu kemal oltin olma bor edi de. Sen olmak istedim. Oltin olma? Da, oltin olma bor edi. Kriza. Sen olmak istedim efendim. Hadi bora mağazı çünkü. Vuy, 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 vuy. Yendir dolar açtı. Bu, şunu da borsam bor. İki tüz o ekskri turgeni kendi. Bor üstünde oturma da kalın. Yo, fırsatı. Bu, maşın bor ver. Resik bu kol de orası. Vuy. Yüreğe minus buldu yo. O zakarlanıp kaldım. Üstü üstü. Eti olmaz mı? Ender kısa bile ilacı borcu anak kımayla. Challenge kımayla. Valla ölüp gitmesin la. Öyneş mi la? Kısa kez yönü hiç kısa şey asırda yo. Sarı. Zakarlanıp kaldım. Üzü yakıyor. Ya. Gitti o işte. Kemal diye borç hareket kılamam. Valla silah uçun. Obne silah uçun. Kemal diye borç hareket kılamam. Ölüp gitsem. Üç kız koymam de. Numayla. Kemal diye borç hareket kılamam. Yana kaytıp. Hatta kim açtı oturma bol oturma bol yavaşı buldu yorvaramız. Hop. Bihki bre tişke bihki ulket. Hop. Biz o şey normalni. Unca yomon level emasmiz. Zombi bihki zombi bihki zombi ulket. Hatta maşallah ulket. Horoş. Bihki. Bihki. Horoş. Brzunuchki. Siz dozu yani yazgırıp oldu. Level'ı kodlaştı siz geliştiniz. Ne çıkıyor? Kalit sitesi bu oldu. Değil mi? Kalit sepası görseldi. Yaşır mı lan? Level götüş. Level götüş. Etmeyeyim. Vaaa. Meyle. Sosyali. Ucu bu oldu. Ucu çıkanaka. Monster çıkmaydı. Atak Spider-Man topması. Atak Mdogi'ye bunu koyulan uldurlarımıza bolla. Ketto. Let's go. Ol yan ki şey yan çukken ki hemen oldu anaqa turibdi yani nima deydi uni. Topdi. Lekin endirmi polni tepasiga qilib yuribdi, kirch qo'ymayapti. Men buni qiyan. O'ldirib qo'ysa-chi sizni. Yaxshi, zombi, zombi. Bratim. Bratim. Mana bu vashi ertalab bo'lishi ham qiyin bo'lib qopti. Siz osmi endi? Ha. O'shu yo, o'shu o'rib ketish kerak edi ular. Hali o'lmabdi. Yo'p, prosetti. Normal. Xo'sh, bo'lla, biz endi nima deydi? Bo'lmamini endi qazish kerak mi bilan mashin? Qazish kerak ekan, bo'lla. Qazigandan so'ng nimadirlar chiqib qolish kerak. Endi anaqa bo'yicha. Plan bo'yicha shunaqa bo'lish kerak. Qazigan payt nimadir chiqib qolish kerak. Ata pesog tushib ketsin. Men pesog ham anaqasi xavfli-da bilan. Çıkıp tam çıkmadı yo. Rosta. Hiç nerede çıkmadı? Vay, şunca fight borum. Vay, şunca borum. 2 martı ölüp gitti. 3 martı da borum. Bu top. Hani. Ne çıktı? Diamant çıktı. Bundan göre normal altın mı versin bu lazım? Vay. Dar mıydı? Şunu bitti. Diamant çıktı. 2 martı ölüp gittim ben. Hoş. Çoto, ben çoto okşamaktı mange çoto. Ender'e çoto zor okşa oturduk ya da ben bitti şu kemen olayı ki ben de bu iki martı olup gittim. Vuuuuy. Vuuuy. Asur dayı. Ha? Al ulp gitardı. Ender şu yakın orada yürüttü leke yomon yürüttü. Ender hemen adır kıdır yürüttü leke ben ozu cüngüleye karıp. Yani ben o Spider-Man top şarkı yaptım. Yok ki Creeper mı? Короче, мада топ шаркет кылышыбыз керек монстр. Оо, атак күчүгөн, лекин нормалды. Оо. Волк ит. Улдашканы. Вау, атак 33 левел барады оо. Топ фос. Да, вообще котто да. Оо, итан топ фос, лекин атак нормал. Сүй бар. Күчүчә. Күчүчә. Яхшы. Крисага уча, аның скелет утырат ди, аны сөйләде. Krisa o'sha o'tirmagan bo'lsa bo'ldi. Vav. Vav, o'sha vaqtimiz ham o'sha tugab qop. O'lib qo'ygan bo'lar. Vaqtimiz ham o'sha tugab qopdi. Endi bizda teleportatsiya qilib levelni. Yana birini qo'yib ko'ray. Mayli, 10 sekund qo'shib beramiz. 10 sekund? Da, 10 sekund. Bo'lla tek bizani vaqtimiz o'zi. Tugaman bo'lib qopdi. O'zi tugab bo'lib qopdi. O'zi 10 sekund uchun enterga berdi, mayli. 10 sekund ichida nima qila olar ekan? Yoki nimadir qaysi mob o'ldirar ekan? Bu yoqqa ketdi. Mana o'ldirar ekan. Atigi bitdi.
Bo'ldi o'g'ilar, unda biz endi tabiq qilamiz. Let's go. Asosda 15 kun tur. 14da 5 dollar yetkazdik. Molni o'ldirildi. 15 kun tur, bo'lla, qayerga ketdik? 15 ta uch bitta isqir ikkitadan ham to'laman deb o'lib ketibman, bor ikki marta. Normal oltinlar bormi desam? Gapmi yo. Asosda, asosda joyingiz ishdi, joyingiz ishdi, 15 dollar bo'lsangiz. 10 mı ya? Mana 9 ta. Bitta jon bilan farq qilargan bo'ldi. Nu nu nu. Bu o'yinda haqli tarzda ender qizcha yutdi. Ender qizcha yutdi. Ender qiz. Urmang. Xo'p, ender qizcha tegmadim sizga. Ender qizcha yutdi. Ya'ni endi biz bularning shartlarini bajarishga bajaramiz. Endi bu videoni boshda aytdik. Любой та шарт Mayli. Yutgan priz mana, priz. Mana. Uzoq yozdik. Priz. Priz. Sariq rangidan topib beramizmi? Bo'lib qolamiz. Xo'p. 13 kun tushib qoldi. Abam yetdingizmi? Yetdingizmi? Xo'p, nima shart berasiz? Atak anaqa o'ylab shart bersiz ham, mumkin. Ya'ni bir kun o'ylab shart bersiz ham, xohlasangiz hozir videoni o'zingiz yetkazsangiz ham. Bir kun o'ylab shart beraman, shunaqa qilaman. Xo'p, bo'ldi. Unda keyingi video, ya'ni keyingi videoga, navbatdagi streammi yoki keyingi videomi, ya'ni endi qisqa shartda yoki nimadir bilan chiqadi. Sizlar pastda tushib like bosinglar, kommentariyada shu rahmat. Kommentariyada yozish, men yutaman deb o'ylagandim. Lekin isqir ikkita shu kema oldiga boraman deb ikki marta bo'lib ketdim, bor. Xo'p. Atiga ikkita diamant chiqdi, mayli diamant sizga berib qo'yaylik, mana qayta anaqa winnerga o'xshaydi, winnerga o'xshaysiz. Xo'p, bo'lla bugun ender qissa yutdi, ya'ni data packda, ya'ni atiga endi qaytaman degan, mayli endi bizda formada emasmiz, Minecraftda bir oydan beri. Xo'p, shu anaqa qo'yaylik, bahona. Xo'p, xo'sh, bo'lla ko'rishib qo'ying. Mayli abonachilar, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda shartim chiqadi. Keyingi video uchun bugun endi xursand bo'ldim. Bugun bo'ldi, endi mazza qilib uxlaydi anasi. Bo'ldi. O'l, mazza qilib. Qatib bo'yotdim, yutqizib qo'ysam. Endi bo'ldi, prinsipga tushib ketganman, bo'ldi, o'zi o'lganda anaqasi. Men aytdim, motivatsiya berdim, ko'rasizlar, bo'ldi. Leader motivation deb bekor yetishmaydi. Leader motivation deb bekor yetishmaydi mana. Da. Bo'ldi, uchun o'zingizdan cho'ktirmanglar, harakat qilinglar, oxirida lider yutasizlar. Xo'p. Unda keyingi videolarda ko'rishguncha pastda like bosib, endi qisqa kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Tugadi.